Men yomon bo'lay deb kelin bo'lmadim. Niyatim toza, samimiy va sof. To'g'ri, balki ko'nglingiz olmadim, lekin mehrim chindan-da shaffof. Men bu uyga yomon kelin bo'lay deya kelmadim. Hech bir qiz bundayin qilmaydi orzu. Yangi oilangda mehr his qilmoq, ishoning, bu o'zgacha tuyg'u. Men yorimga ajrashish uchun tegmadim. Istadim oilam baxtga to'lishin. Qaysi qiz xohlaydi, aytingchi menga, o'z farzandini yetim bo'lishin? Men bu uyga yomon niyat ila kelmadim. Oq libosda, oppoq istakda keldim. Balki xato qildim, balkida yoshlik, lek qo'limdan kelganin barini qildim. Ota uyni tashlab, yurakni g'ashlab, nomim yomon etmoq uchun kelmadim. Nadomatlarda ko'zlarim yoshlab, uyga qaytib ketmoq uchun kelmadim. Oq orzularimni qilmang chilparchin. Yaxshi niyatimni yomonga yo'ymang. Yaxshi ko'rganlarim, sizdan iltimos, menga yomon nomni siz loyiq ko'rmang.